bo'lishi mumkin. Chunki inson xato qiladi. Shuning uchun muqaddas oyning sharofatidan hammalaring bir-birlaringni kechiringlar. To qiyomatgacha bir-birlaringga bo'lgan mehr oqibat o'rtalaringdan ko'tarilmasin. Xudoy taolo mehribon zot, bu dunyoda bir-birimiz bilan aka-uka qildi, qavmi qarindosh qildi. Erta qiyomatga hisob kitob bo'lganda men sizlarni jannatda ham birgacha bo'lishni xohlayman. Amin. Allohu akbar. Hoy, Zafar aka, mana endi nazarga tushgan Karim akamiz har doim Karim akaga bitta to'g'ri. Kabi. Ilohim. Amin. Mana shu Karim aka ham endi xizmatini qilib, baholi qudrat sizlarni nomma-nom aytib, e'lon qilib, xursand qilib, xalqni hammasini xushnud qilib yuribdi. Karim akani xonadoniga ham yaxshi kunlari ko'p bo'lsin. Farzandlarning rohatini ko'rsin. Parvardigor xonadoniga mana shu qatorimizdan buzilmagan holda nevarlarning to'yiga borib, ko'pkari kurash ko'rishini barchalarimizga nasib etsin. Allohu akbar. U emas, bu emas, Karim aka kimsan? Mashadan voz kechib kelgan. Chovg'on uchun. Ko'pkarni tanladim, to'g'ri aytasiz. Endi muxlislar, chovg'onlar, ko'p gapirdik. Chunki sizlarni toy tuya so'yib ham yig'ib bo'lmaydi. Shu bor dardimizni sizlarga aytdik. Hoji aka aytganday, ro'za Ramazon oldi. Biz qilgan xatolarni sizlar kechiringlar, sizlardan o'tgan bo'lsa biz kechirdik. Hammalaringiz omadlaringizni bersin. Bo'ldi, o'limga ketdi. Hayda, nariroq haydanglar, bitta zot qo'yamiz. Odil jiyanga gap yo'q, Odil jiyan. Omadingizni bersin. To'yga to'yxonadan bir chori to'y, bir chori sarka. Dilshod akam nomidan 500 dollar. Hayda Jalolga. Ustiga Ustiga. Nahalchi Hoshim akam nomidan ham 200 mingi bor. Nahalchi Hoshim akadan 200, Ali buvadan 300. Hayda. Bir chori qo'y, bir chori sarka. 500 dollar, 500 ming pul. Qoch piyoda, qoch piyoda, qoch. Burilib ketding, burilib ketding. Kalonkani mo'ljalini. Hayda to'yiga. Bir chori qo'y, bir chori sarka. Toshkent shahridan Dilshod akam nomidan 500 dollar. Usta Hoshimning nomidan 200 ming, Ali buvani nomidan 300 ming. Hayda. Bir chori qo'y, bir chori sarka, 500 dollar, 500 ming so'm pul. Kalokan Tiger. Kalonkani mo'ljallab haydayverasan. Yordam qiling, yordam qiling! Bahodir, chapaqay ish qilma. Chapaqay ish qilma, Bahodir. Chapaqay ish qilma, Bahodir. Ko'rib aytinglar, ko'rib. Ko'rib aytinglar, tavakkal gapirmanglar. Ikkalasi ham mehnat qilyapti. Sardor Makkamda, Bahodir Makkamda. O'tib ketdilar, uzoqlashib ketdilar. Bostirib aytaman. Shamolmi? Shamolmi? Bodir aka. Yo'q, yo'q. Shamol emas. Sher qizni oti shu. Ha, Qodir! Ey yobani rot Qodir! Berasizlarmi hali? Berasizlarmi hali? Mana boshqa oxiri. Bahodir akani o'g'illari Boburjonning nomidan bir chor sarka. Hali aytganim yo'q, hali aytganim yo'q. Hali aytganim yo'q. Tushgan joyiga aytaman. Hayda, tushgan joyiga aytaman. Bir chor qo'y, bir chor sarka, 500 dollar, 500 ming so'm puldi. Uzundan Jamolxon Eshonboy, Ibrohim polvonni qashqir yo'naldi. Chol muxlis qarsakdi. Bir chor sarka 500 ming bor, hayda. Eshon tayla, Eshon tayla. Ey Ibrohim! Ibrohim!